Bugun жареный halloumi qilamiz. Halloumi bu кипрский сыр, asal bilan горячая закуска qilib yeyiladigan сыр. Santimetr, 1 santimetr qilib kesib, quruq tovada buni qovuramiz. Kivashini. Biz hozir buni bankaga yopib qo'yamiz. Do'rlarga solamiz. Quritilgan rayhon. Endi oregano solamiz. Bitta beshta rozmarin, oq, qizil va qora murch. Pastga o'tkazamiz.